Boy boy dedim. Yaxshi ekanin bilib, ana endi to'y dedim. Har kimniki o'zine, ay ko'rinar ko'zine. Kim ne desa deversin, yoqsa bo'ldi o'zime. Hurmatli obunachilarim, men Instagramga shu fasonimizni darsligini video qilib joyladim va ko'plab shu darslik orqasidan onlayn shogirdlar yozilishiga muvaffaq bo'ldim kursimga. Buni afzallik tomonini aytib o'tsam, asos andozani eng erkin asos bazadan yaratilgani oson. Mana, спущенный yengda, воротник da oson usulda ishlab chiqargan texnikam Instagramda hozir рек ka chiqdi. Buni darsligini o'tib ko'rishingiz ham mumkin va sizga yana shu ma'lumotlar oson usulda kerak bo'lsa, siz ham onlayn darsimizga hoziroq o'tib yozilishingiz mumkin.